Eron yadro obyektlaridagi ehtimoliy halokatning O'zbekistonga ham ta'siri bor. Eron AQShning hujumidan so'ng Isroilga o'nlab raketalar uchirdi. Qaltis qadam. Eron parlamenti Hormuz bo'g'ozini yopishga rozi. Eron muzokaralarga tayyor, biroq o'z huquqlariga hurmat talab qilmoqda. AQSh Eronning ehtimoliy hujumiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Eron AQShning Natanz va Fordo zavodlariga uyushtirilgan hujumlarga qaramay uranni boyitishni davom ettiradi. Qo'shma Shtatlarning hujumi uzoq muddatli oqibatlarga olib keladi. Eron Har bir o'tkazmangizdan ushlab qolinadigan komissiya sizga deyarli bilinmaydi. Lekin ular mana shunday pullaringizni mayda-mayda bo'lib yo'qolib ketishiga sababchi bo'lishi mumkin. Tezda ilovasi orqali siz Rossiyadan O'zbekistonga yoki O'zbekistondan Rossiyaga hech qanday komissiyalarsiz pul o'tkazishingiz mumkin. Eron AQShning hujumidan so'ng Isroilga o'nlab raketalar uchirdi. Yakshanba tongida Eron Islomiy inqilobi qo'riqchilari korpusi tomonidan amalga oshirilgan hujum AQSh harbiy havo kuchlari Erondagi yadroviy obyektlarga zarba berganidan bir necha soat o'tib sodir bo'ldi. Eron davlat televideniyasi va radio kompaniyalariga ko'ra, hujumda taxminan 30 ta raketa qo'llangan. Hayfa va Tel Avivda portlashlar sodir bo'ldi, deya xabar bermoqda Isroil ommaviy axborot vositalari. Reuters agentligining mahalliy guvohlarga tayanib, Isroilning Tel Aviv va Hayfa shaharlarida bir nechta portlash sodir bo'lganini xabar qilmoqda. AFP esa portlashlar Quddusda ham eshitilganini yozmoqda. Bundan tashqari Eron BMT Xavfsizlik kengashiga favqulodda yig'ilish o'tkazish talabi bilan murojaat qildi. Eron AQShning Natanz va Fordo zavodlariga uyushtirilgan hujumlarga qaramay uranni boyitishni davom ettiradi. Bu haqda mamlakatning atom energiyasi agentligi bayonot bergan. Agentlik bayonotida ta'kidlanishicha, Eron mamlakatning sanoat rivojlanishini, ya'ni yadroviy infratuzilmasini to'xtatishga yo'l qo'ymaydi. Shuningdek, agentlik AQShning harakatlarini xalqaro huquq va yadroviy qurollarni tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomani buzish deb baholadi va xalqaro atom energiyasi agentligini befarqlikda aybladi, deb xabar bermoqda Reuters. Eron yadro obyektlaridagi ehtimoliy halokatning O'zbekistonga ham ta'siri bor. Menga Eron Isroil o'rtasidagi keskinliklar bo'lib ham Isroil tomonidan Eronning yadroviy obyektlari, uran kon zaxiralariga raketa zarbalari fonida o'sha obyektlarda qandaydir radioaktiv katastrofalar bizning O'zbekistonga ham ta'sir etadimi degan savollar kelib tushmoqda. Ha, ta'siri bor. Bordi-yu radioaktiv nurlanish faollashsa, muayyan ob-havo sharoitlarida ana o'sha hududlardagi radioaktiv nur bizning O'zbekistonga kirib kelishi mumkin. Bu O'zbekistonga kirib keluvchi va rivojlanuvchi 15 sinoptik jarayonning 2-3tasida ro'y beradi, deydi iqlimshunos olim Erkin Abdullahatov. Ushbu jarayonlar 11 va 13 tur sinoptik jarayonlar deyiladi. Bu ikki jarayon yoz oylarida bizni mintaqada hukmron jarayonlar ekani inobatga olinsa, hozirgi sharoitda Eron hududlaridagi oqimlarning bizning mintaqaga to'siqlarsiz bemalol kirib kelishini taxmin qilish mumkin. Bekorga xalq orasida yoz oylaridagi issiqliklar bizga Turkmaniston orqali Eron hududlaridan kirib keladi degan gap ommalashmagan. Qaltis qadam. Eron parlamenti Hormuz bo'g'ozini yopish g'oyasini qo'llab-quvvatladi. Bu hali yakuniy qaror emas. So'nggi so'z Eronning Milliy xavfsizlik kengashiga tegishli. Biroq bu kuchli signal hisoblanadi. Hormuz bo'g'ozi sayyoradagi eng muhim neft va gaz yo'llaridan biri. U orqali dunyo neftining 20% gacha va Qatar, Birlashgan Arab Amirligi hamda Saudiya Arabistonidan katta hajmdagi suyultirilgan gaz o'tadi. Agar bo'g'oz yopilsa, bu global energetika zarbasiga sabab bo'lishi va Yaqin Sharqda yangi mojaro to'lqinini qo'zg'atishi mumkin. Qo'shma Shtatlarning hujumi uzoq muddatli oqibatlarga olib keladi. Eron AQSh Eronning tinch yadro dasturiga tegishli obyektlarga hujum qilish orqali xalqaro huquqni va yadroviy qurollarni tarqatmaslik rejimini qo'pol ravishda buzdi, deb bayonot berdi Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Aroqchi. Bugun ertalab yuz bergan voqealar g'ayriinsoniydir va uzoq muddatli oqibatlarga olib keladi. BMTning har bir a'zosi bu nihoyatda xavfli, noqonuniy va jinoyatkorona harakatdan tashvishga tushishi kerak. BMT nizomida belgilangan o'zini mudofaa qilish huquqini ko'zda tutuvchi qoidalarga muvofiq Eron o'z suvereniteti, manfaatlari va xalqini himoya qilish uchun barcha imkoniyatlarni saqlab qoladi, deya qo'shimcha qildi Eron tashqi ishlar vazirligi rahbari. Shu bilan birga Eronning BMTdagi doimiy vakolatxonasi Qo'shma Shtatlarning Erondagi yadro obyektlariga uyushtirilgan hujumlar yuzasidan BMT Xavfsizlik kengashining shoshilinch yig'ilishini chaqirishni talab qildi.
Eron muzokaralarga tayyor, biroq o'z huquqlariga hurmat talab qilmoqda. Eron prezidenti Masud Pezeshkian Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan telefon orqali suhbatda Eron yadro dasturi yuzasidan muloqotga tayyor ekanini, biroq bu dastur to'liq to'xtatilmasligini ma'lum qildi. U ta'kidlashicha, Eron har qanday muzokarani mamnuniyat bilan qabul qiladi, faqat mamlakatning qonuniy huquqlariga hurmat ko'rsatilgan taqdirda. Biz tinch atom sohasida ishonchni mustahkamlash uchun dialog va hamkorlikka tayyormiz. Bir tomondan biz yadro dasturini butunlay to'xtatishga rozi emasmiz. Boshqa bir tomondan esa sionistik rejim tomonidan davom etayotgan tajovuzga javobimiz yanada og'ir va qat'iy bo'ladi, deyiladi Pezeshkian ma'muriyati bayonotida. AQSh Eronning ehtimoliy hujumiga tayyorgarlik ko'rmoqda. NBC telekanali Oq uy va AQSh Mudofaa vazirligi manbalariga tayanib xabar berishicha, AQSh Eronning yadroviy obyektlarga qilingan amerikalik zarbalarga javoban tez orada zarba berishni kutmoqda. Shu sababli Yaqin Sharqdagi AQSh harbiy bazalari oldindan hujumlarga qarshi tayyorgarlik ko'rgan. Manbalarga ko'ra, hozircha Eronning javoban qanday obyektlarga zarba berishini aniqlash qiyin. Ular xorijdagi yoki AQSh ichidagi obyektlarga yoki har ikkalasiga ham yo'naltirilishi mumkin. Washington 22-23 iyun kunlari, ya'ni kelayotgan 48 soat mobaynida hujumlarga qarshi maksimal tayyorgarlik ko'rish zarur deb hisoblamoqda. NBCning avvalroq ma'lum qilishicha, ikki mustaqil manba Eron Yaqin Sharqdagi amerikalik harbiy bazalar va diplomatik vakolatxonalarga zarba berish rejasini ishlab chiqqan, ammo uning yaqin vaqtlarda amalga oshirish belgilarini kuzatishmadi. Amerika bazalari esa bir necha oy oldindan maksimal jangga tayyorgarlik holatiga o'tkazilgan. Erondagi yadroviy reaktorga zarar yetdi. Radiatsiya xavfi mavjud. Xalqaro atom energiyasi agentligi Eronning Arak shahri yaqinida qurilayotgan yadroviy obyektga zarba berilganligini tasdiqladi. Magatiga ko'ra, ahamiyatli binolarga zarar yetkazilgan deya xabar bermoqda BBC. Ma'lumotlarga ko'ra, payshanba kuni Isroil harbiy samolyotlari Arakdagi reaktorni bombardimon qilgan. Magati ushbu obyektda yadroviy material mavjud emasligini bildirgan. Arakdagi reaktor Tehrondan 250 km janubi-g'arbida joylashgan bo'lib, ilmiy tadqiqotlar uchun mo'ljallangan. Biroq bunday reaktorlarda plutoniy hosil bo'lishi mumkin. U esa yadroviy qurol ishlab chiqarishda qo'llaniladi. Magati rahbari Rafael Grossi bildirishicha, Isroil zarbasi oqibatida yirik radiologik hodisa yuz bermagan bo'lsa-da, radiatsiyali avariya xavfi hanuz mavjud. Bu murakkab va noaniq vaziyatda Magati yadroviy obyektlar to'g'risida o'z vaqtida va muntazam texnik ma'lumot olishi juda muhim, deyiladi agentlik bayonotida. Rossiyaning qo'shnilari ommaviy urushga tayyorlanmoqda. Politico. Rossiya Federatsiyasi bilan chegaradosh Yevropa mamlakatlari sog'liqni saqlash tizimini urush holatiga tayyorlamoqda. Bu haqda Politico xabar qilgan. Nashrga ko'ra, Litva, Polsha va Estoniya kutilayotgan harbiy to'qnashuv ehtimoliga qarshi turli choralarni ko'rmoqda. Jumladan, Litva NATOning sharqiy qanotiga hujum bo'lishi kabi eng yomon ssenariyga tayyorlanmoqda. Rossiyaning Ukrainaga to'liq hajmdagi bosqini ortidan harbiy mojaro tahdidi keskin kuchaygani ta'kidlanmoqda. Mamlakatda harbiylar, politsiya, yong'in o'chirish xizmati, shifoxonalar va tibbiyot xodimlari favqulodda hollarda harakat qilishga o'rgatilmoqda. Estoniyada esa tez yordam brigadalari uchun zirhli jiletlardan tashqari an'anaviy aloqa tarmoqlari ishdan chiqqan hollarda foydalanish uchun sun'iy yo'ldosh telefonlari tarqatilishi rejalashtirilgan. Hatto zarurat tug'ilsa mustaqil internet tarmog'ini yaratish rejalari ham bor. Ukraina tajribasidan kelib chiqib sog'liqni saqlash tizimiga elektr generatorlari o'rnatilmoqda. Ma'lum qilinishicha, ayniqsa Sharqiy Yevropadagi ko'plab shifoxonalar sovet davridan qolgan va ular zaif hisoblanadi.